السلام عليكم، شرور رحمة بيرديش كم ساعة دولار؟ سلام عوزي اللي يشتري الموت ده؟ Endişten. Endişten. Şükür. Teşekkür ederim. Tarafın intrikası boşalması boş tarafı doğrudan bir süper tutuslar. Nasıl bazen tutacak bir merkezi aparat mamuştu bakan doğrudanlar işte kabul kuş boyunca tablo otuzlar. Tarafından gelip çıkar. Jory yılına birinci 29. Mayıs kulları orta kursa tırgan bu iki bakan doğrudan ki işte tablo otkali işte kabul kuş. İço aygen neyna bakan sus bak kurması ilon bir yarıldı. Mamuz oldu. İlim fava inovasyon inisiyatı ve harici grant acayip kılış koşkarma başı orum bakarıyor. Ne lazım? Üç nefer. İlim fava tarihan bir sürü grant koşkarma başı boşluğun hasılı olduğunu ve ilk nefer bu kadar kılıçtı. İlim fava tarihan bir sürü grant koşkarma başı hasılı olduğunu bir nefer bu üç mollak ne oldu? Talonun birinci başı. Hazırcı tor nefer. Mamuz oldularımız var. Mamuz oldularından bir tekişke ruhsat bir şey soruyor. Merhaba. Bilim fanı talim integrasyası boyutlarması kendi funksiyelerini amalga uçuradı. Var, üçlü funksiyeler bir sosan, kendi vazifelerini amalga uçuradı. Funksiyeyi yükledi ve boşlarımı yükledi ve vazifelerini. İddianındaki iddiala istilerle, bu dostan taktan da öğrenen istikamdan Mustafa İsa'nın şeylerine gel, kodlar yaşadı.
وعلى درجة ركعت اللي عم تدلوا فعلا نظرة في الغالب يعني بس بالحضرة والتوستيين إني أنجم على سيمبوزيوم هو اللي بيتيكي كات برنامج يلي كريزيز الشكل اللي أنترادو وتست خلاب وتجزل التعمل ولما انا نمر ده اول تيست باش خد ما تيست تجربة دي متين ده داش بسنة طورو جوز تجربة ده اول ده مش خي يعني ده بلد أنجم صار الله بعد افسر وابر جابر بير سلم أنجم الله بشر انجو مان ده بلان ما انجو مان انت عشان تنش بوش بازل اتنو صور بوشو أخلي معلومات لرم سدى بودم أخبر كسي كي كباش أمر على ديتا أخلي معلومات لتشارل صور مان يزوج سبزورف كتبولي أنا بزي جاسوك المير أخبار لأنا بلوتين طبشر يعني كشو بايت استرزو أخت دايور يعني ده Anjumanlar boyunca savunmalara dönük bir şey. Taksın da kudum da yapsızı. Kanaka burada ki Anjumanlar var ki. İlmi anjumanlar var, simpozyumlar var, seminerler var, ilmi teknik tedbirler var. Dereceler için. Dereceler fark olabilir mi? Burası da bulamıyor. Farkını mı duyuyor? Xalqaro va respublika anjumanlari farqlari xalqaroda xalqaroda xalqaro inostranetslar keladi qabulda ko'pincha xalqaro muammolarni integratsiya qilib muammolar yechiladi respublikada o'zimizda bo'ladi xalqaro ishtirokchilar aniq bilmaydi Faqat ishtirokchilar bilan farqlanadi, to'g'rimi? Xo'p. Bu tadbirlarni o'tkazilishida rozilik olinishi va ro'yxatga kiritilishidachi? Prezident qarori 200-ci prezident qarori bilan 9-chi bandda bizning vazirimizga yillik reja shakllantirish kerak bo'lgan. Tak. Respublika yoki xalqaro tadbirlarni shu ro'yxatga kiritilishi jarayonda biron bir farqi bormi? Yo'q. Xalqaro bilan shu respublikani farqi shu ishtirokchilar aslida. U tadbirni o'tkazilishida bo'lsa kerak turdi, ro'yxatga kiritilishidachi? Farqi bormi yo'q? Ro'yxatga kirishdan alohida qonun qilinadi. Xalqaro uchun respublika uchun. Xo'p, buyurtmasini berishdachi? Shu tadbirni o'tkazaman degan buyurtmasini shakllantirishda farqi bormi yo'q? Farqi belgilanib o'tadi. Xalqaroda masalan, xalqaro anjuman o'tkazish bo'yicha o'tkaziladigan bo'lsa xalq kimlar ishtirok etishini ham ko'rsatib o'tiladi bitta xalqaroda kim keladi chet el davlatdan kimlar bo'ladi onlayn bo'ladimi yoki o'zlari boradimi ko'rsatib o'tiladi respublikada esa ishtirokchilar soni ko'rsatib o'tiladi marhamat yana bir savol bor jasurbek siz stajirovka o'tadingiz o'sha boshqarmada qaysi normativ hujjatlar bilan ishlayapti bizani boshqarmamiz vazirlik mahkamasining 16696606 104-son xatda. Boshqarma asosiy vazifasi teatr nimadan bora to'ylaysiz? Oliy ta'limdan keyingi ta'lim tayanch sertifikatini doktorantlarga nazorat qilish istiqlali. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim istiqlali. Oliy ta'limdan keyingi ta'lim tizimini muvofiqlashtirish. Shakllarda tashkil etiladi. Asosan uchta shaklda tayanch doktorantura, doktorantura, mustaqil izlanishlar. Tayanch doktorantura va doktoranturaning farqlari bittasi fan doktori, tayanch doktorantura falsafa doktori. Mustaqil izlanishlarga esa fan doktori yoki falsafa doktori ilmiy darajasiga da'vogar izlanuvchilar uchun ishdan ajralmagan holda, ya'ni byudjet tomonidan stipendiya olmagan holda o'z ixtisosligi bo'yicha oliy malakali ilmiy pedagogik bilan oliy ta'limdan keyingi ta'lim stajyor tadqiqotchilikchi stajyor tadqiqotchilik falsafa doktori ilmiy darajasiga tayyorlanish
tayyorlanadigan ta'lim turi olish uchun. U oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutiga kirmaydimi? Kiradi. Dadim. Lekin bu geçen falsafa doktorunu ilmi derecesi olmuş geçen mi koyduken ben unuttum. Demek kırardı mı yok ki? Kırardı. Geçen de gene kırışın evlatı mı? Ha? Ne? Başka ne kadar sen yapabilirsin? Oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutini tartibga soladigan qanaqa qonunlarni bilasiz? Yani normativ hujjatlarni so'radilar. Qanaqa qonunlar bor? Oliy ta'limdan keyingi ta'lim institutini tartibga soladigan qanaqa qonunlar bor? Aniqlashtiruvchi savollar, bozor savollari. Marhamat, yana nima savollar bor? Yo'q. Xo'p, rahmat. Rahmat, Nomzod, berilgan savollarga e'tiboringiz uchun. Investitsiya va xorijiy grantlar jalb qilish boshqarma boshlig'i o'rinbosariga kelgan nomzodlarni taklif qilamiz. Bu hamroh rahmat. Marhamat, komissiya so'radimi savollar bor? Investitsiya va xorijiy grantlar farqi nimada? Investitsiya ular asosan foyda keltiriladigan, ya'ni biznes yo'nalishida yoki ma'lum bir sohada kiritiladigan mablag'lar bo'lsa, grantlar bular beg'araz ko'mak yoki texnika yordam sifatida ko'rsatilishi mumkin. Ularni qaytarilishi shart emas. Grantlarni investitsiya ko'proq qaytarilish xususiyatiga ega. Kamroq uchun? Kamrog'ini nima? Yani asosiy maqsadi dediz, foyda olish dediz, keyin ko'proq dediz. Demak, qolgan qismichi yoki kamroq qismichi? Kamroq qismi? Ko'proq qismi foyda olish dediz. To'g'rimi? Ha, ko'proq qismi foyda olish, kamroq qismichi? Bu yerda kamroq qismi bu ijtimoiy keladigan foydalar bo'lishi mumkin. Har xil sohalarni rivojlantirish bo'lishi mumkin. Va kadrlarni tayyorlash yoki shunga o'xshagan boshqa yo'nalishli bo'lishi mumkin. İçtimai yönelişte. İçtimai yönelişte. İnvestisya şartlaması mı? İnvestisya şartlaması bu, investisya kırtı yapken tamam bilen, investisya kabul kılı yapken tamam ortası diye bir gelişim. Bu şartlama da iki tamam uzun şartlar mı? Koyadigan boşver. Koyadigan şartlar mı? Vazifalar mı? Vazifalar mı? Investitsiya mo'ljallangan obyektlar turlari bor. Qaysi? Qaysi turlar bo'yicha investitsiya kiritiladi? Odatda ko'proq katta investitsiyalar bu infrastrukturaga kiritiladi. Qurilishga, obyektlar qurilishlariga investitsiya obyektlari turli xil bo'lishi mumkin. Bu oddiy katta qurilishlardan tortib borishim kerakmi yo sarobniki bilan gaplashdi hoz sarobniki bilan gaplashdi bevosita investitsiya bilan to'g'ridan to'g'ri investitsiya. Mayli, to'g'ridan to'g'ri investitsiya nima ekan?
To'g'ridan to'g'ri investitsiya bu o'rtada boshqa tomonlar aralashuvsiz. Misol uchun aytadigan bo'lsak, O'zbekistonga xorijdan kirayotgan investitsiya bo'ladigan bo'lsa, agar investor to'g'ridan to'g'ri obyektga kiritadi o'z investitsiyasini o'rtada vositachili xalqaro moliya institutlariga to'g'ridan to'g'ri O'zbekistonga sohib investitsiya to'g'ri. Hukumat kafolati bilan to'g'ridan to'g'ri investitsiyada ko'pincha xalqaro moliya institutlari tomonidan berilayotgan investitsiyalar bo'lsa, o'sha davlat kafolati so'raladi. Lekin xususiy investorlarga investitsiya kiritayotgan bo'lsa, bu investitsiya kiritayotgan tomon bilan kelishuvga bog'liq. Biz hozir Birlashgan Millatlar Tashkilotini klassifikatsiyasini buzib tashladingizku. To'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalar hech kim aralashmasin degan narsa. Ikki xil investitsiya bor o'zi, hozir so'ragan narsa. Ikki xil investitsiya bor. Bittasi to'g'ridan to'g'ri, ikkinchisi xalqaro valyuta fondidan to'lov balansini yuritadigan metodologiyasi bor. Metodologiyada ko'rsatib qo'ygan. Bittasi to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiya. Ikkinchisi ikkinchisi portfel investitsiya hisoblanadi. Вот. Farqi nimada? Portfel investitsiyada investor hissador bo'lib qo'shiladi. Uni qimmatli qog'ozlarni sotib oladi. Xo'p. To'g'ridan to'g'ri investitsiyada to'g'ri investitsiya o'z investitsiya obyektiga kiradi. Investorga uni ham to'lab bo'ladi-ku. Foydadan ulush ajratilishi mumkin. Uch tor foyda ulush sifatida. O'sha aksiyasini sotib olgan bilan bo'lmaydi bu. Aksiyasini sotib olgan bilan qimmatli qog'oz bilan bo'lsa, to'g'rimi? Qimmatli qog'oz bilan bo'lsa, bu risk bo'lishi ham mumkin-da. Так, hozir ulushdami gap, dividenddami yo riskdami, qaysi birida farq? Farqi nimada? Riskdami? Ulushdami? Dividenddami? Foydadami? Nimada farq? To'g'ridan to'g'ri bilan portfel investitsiya o'rtasidagi farq. To'g'ridan to'g'ri bilan portfel investitsiya o'rtasidagi farq riskda deb o'ylaysiz. Juda uni shaxsiy fikrini bildirish shart emas, uni bilsa bo'ldi deb yozilganku hammasida. Qanaqa bo'ladi u, nima farqi bo'ladi? Marhamat, savollar. Investitsiya resurslari nima bilan kirishi mumkin? Investitsiya resurslari pul mablag'i, mahsulotlar. Mulk bo'lishi mumkin investitsiya sifatida. Kredit kredit kirishi mumkin. Kredit kredit bo'lishi investitsiya mablag'i kredit asosida jalb qilinishi mumkin. O'sha qattiq deganlarman tushunasiz. Bo'ldim. Qattiq kompaniya bu asosan shunlar. Shoh kompaniyasida bu turli xil huquqlar bo'lishi mumkin. Franchayzi bo'lishi mumkin. Bilimlar huquq. Yetarli. Nomzod berilgan savollarga e'tirozingiz bormi? Yo'q, rasmiy. Keyingi nomzod Sevier Jahon. Investitsiya bilan xorijiy grantlar farqi.
Eshitsam, xorijiy grantlar bu asosan ikki xil bo'ladi. Bittasi beg'araz ko'mak, ikkinchisi texnik ko'mak. Investitsiyachi? Investitsiya esa xorijiy investorlar tomonidan kiritiladi. Bu mablag'lar hisobiga ma'lum bir obyekt yoki ishlab chiqarish, qurilma O'zbekistonga olib kiriladigan bo'lsa, bu xorijiy investitsiya hisoblanadi. To'g'ri, to'g'ri xorijiy investitsiya hisoblanadi. Investitsiya resurslari kiradi. Investitsiya resurslar resurs bu resurslar pul mablag'i bo'lishi mumkin i bo'lishi mumkin pul mablag'i yo'q endi har xil bo'ldi investitsiya turi bir turi pul mablag'i bilan investitsiya kiritish mumkin masalan pulni olib kelib turib o'sha yerda zdaniya ko'tarib qurilmalar ishga tushirish mumkin и плюс инвестиция bir оборудование olib kelib turib ulushdor sifatida yoki sp qurgan hisobiga kiritish mumkin intellektual mulk obyekti investitsiya resurs bo'lishi mumkinmi? Bo'lishi mumkin. Intellektual. Obязательно intellektual bu investor bilan investor va olim bilan kelishiladi. Nechi bo'ladi. O'zini g'oyasini realizatsiya qilishga o'sha mahalliy yoki xorijiy investor yordam beradigan bo'lsa и bu o'zini g'oyasini realizatsiya qilib berishga yordam beradigan bo'lsa и olim tomonidan berilgan ideya protsentga hisoblanadi kelishiladi. Shunda boshqarma roli nimada bo'ldi? Investitsiya va xorijiy grantlarni jalb qilish bo'yicha. Aslida boshqarmani roli xorijiy investorlarni pergovorlar olib borib, muhokamalar olib borib, asosiy ilm fan yo'nalishi bo'yicha investorlarni jalb qilish. Xuddi shu yo'nalishda xorijiy grantlar ajratilgan donorlarni jalb qilish. Hozir hujumda boshqarmada nechta shunaqa investitsiya yoki xorijiy grantlar mavjud? Xorijiy grantlardan 17 xorijiy grantlarimiz bor. Shundan yuritgani 8 ta, investitsiyadan 4 ta. 4 ta investitsiya loyihamiz. U qanday 12 tadan 8 tasi yuradi, qolgani 4 tasi qayerda? 4 tasi istiqbolli loyihalar ro'yxatida turibdi. Yedi xalal. Perda bo'ldi. Jarayon. Hali olinmagan. Yo'q, hali. Muzokaralar bo'ldi. Muzokaralar. Shunda agentlik investitsiya faoliyatining subyekti sanaladimi? Subyekti? Innovatsiya faoliyati subyekti sanaladimi? Innovatsiya rivojlanish agentligi? Subyekti. Sen savol geçiyor mu? Yok, sen obyekt, subyekt bu arada. Obyekti nimalarını bilirsin. Subyekt yani innovasyon faoliyatının subyekti bölüşü mümkün mü? İnovasyon rivojlanish agentligi. Hozir aytdim, masalan 12 ta investitsiya loyihasi bor, 8 tasi asosiy koordinator sifatida bizlar belgilaganimizda faoliyatni yo'lga qo'yish bo'yicha fuqarolik bo'lmagan shaxslar ham investitsiya faoliyati subyekti bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Cheklov yo'q, cheklov yo'q. Xorijiy investor cheklov bo'lishi mumkin. Hozir mana VTO qabul qilinyapti. Tashqi iqtisodiy faoliyat bo'yicha. VTO'da ko'rsatilgan xizmatlar 835'ten 840'ca bandlarda o'sha ilm fan texnika yo'nalish bo'yicha o'sha investorlar qaysi faoliyat bilan shug'ullanishi mumkin, qaysi faoliyat bilan shug'ullanishi mumkin masalan to'g'risida belgilab qo'yilgan. Endi har bir davlat bo'yicha to'liq belgilanadi. Hali to'liq qabul qilingan vaqt yaqin yetkazgan bo'yicha ishlab ketyapti. Yaqinda AQSh bo'yicha taklif berdi. Ikkita davlat o'rtasida bo'ladimi shu? Ha, ikkita davlat. To'g'ridan to'g'ri investitsiya bor ekanmi? To'g'ri to'g'ri investitsiyada shart qanaqa? Kapital qanaqa bo'ladi? Shuning uchun aralashmaydi. Kim aralashmaydi? Investitsiya bo'yicha qonun 598 shu bo'yicha faoliyat tartibga solib ishga yo'lga qo'yiladi. Hukumat kafolat bermaydi. Yo'q, davlat kafolati ostidagi investitsiyalar boshqa, to'g'ridan to'g'ri boshqa. Davlat kafolati ostidagi investitsiyalar bu xorijiy tashkilotlarning, masalan, World Bank, Osiyo taraqqiyot banki tomonidan ajratiladigan qaysi bir yo'nalishga ajratiladigan kreditlar hisoblanadi. O'sha ham
Xorijiy O'sha World Bank investitsiya. investitsiyalari xorijiy grantga hisobmi, investitsiya Investitsiyaga hisobmi? hisob. Buni qaytardim. Kredit, davlat kafolati ostida kreditlar hisoblanib, bu investitsiya hisobiga bo'ladi. Xo'p, investitsiya ya'ni mamlakatga olib kirishni asosiy sharti ikki tomonlama kelishuv. Nimadir qodimda? Majburiyatlar, huquqlar. Majburiyatlar, huquqlar 598 bo'yicha nizom asosida o'rni tartibga solinadi. Xorijiy investitsiya grantlar. Ana 2034 million. Memorandum imzolanadi. Agar kattaroq loyiha doirasida bo'ladigan bo'lsa, hukumatlar kelishuv bitimi imzolanadi. Kichikroq bo'ladigan bo'lsa, vazirlik idoralari orasida. Endi bu yerda asosiy shartnoma har qanday bitim imzolanib kelishuv bitim o'zaro boshlanishiga. Xo'p, investor qanaqa majburiyatlar bor? Bizga kirib keldi. Aniq majburiyatlar bo'lishi mumkin. Investor bilan birinchi navbatda o'sha memorandum tuzish tomonidan uni to'r kartasi tuziladi i o'zlashtirish bo'yicha rejasi tasdiqlanadi. O'sha bo'yicha keyin biz majburiyatni hisobga olamiz. Masalan, 2024 yilda China O'zbekiston loyihasiga 3 million dollar o'zlashtirish kerak. To'g'ri bitim yozilmagan. Demak, masalan, aytamiz, birinchi birinchi masala investitsiya kiritish masalasi. Soliqlar to'lovlardan ozod qilingan. Soliqlardan ozod qilingan. PF bordi 44-34 bo'yicha. Yer solig'i, mulk solig'i. Menga turgan pulga miqdoriga nisbatan 3 million, 7 million, 10 million bitib ketish kerak. O'sha agar miqdor yetib kelsa, qaysi soliqdan ozod qilinadi? Rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tiboringiz uchun rahmat sizga. Hurmatli komissar bo'lsa, Botirov Avazbek Xoldor o'g'li bu ishga kelganini ma'lum qildi. Bu holda to'g'rimi? To'g'ri, beradi. Bal qo'ymaymiz. Bal qo'yishimcha nomzodga. Eldor aka, rahmat. Rahmat, nomzodlarimiz tugadi. Tugadi. Rahmat. Rahmat hammalarga, rahmat. Salomat bo'ling. Завершение.